Tushunmadim. Video olishyaptimi? To'xta! Nimaga meni kuzatib yuribsan? Ha? Qani bu yoqqa ol. Bu yoqqa ol. O'chirme. O'chir. Ha? Kim aytdi? Kozimni kuzatgin deb. Ha? Kim aytdi? Lola, Lola. Nima dedi? Kozimni kuzatib yurasan dedimi? Ha? Nima, sani boshqa qiladigan ishing yo'qmi? Yo'q, bor. Lekin shu ish menga yoqib qoldi-da. Meni kuzatish yoqdimi? Ha. Sayid. Agar yana bir marta meni orqamdan kuzatib yursang, Ha. Hozir to'xtab turing. Hozir, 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 hozir. Hozir. Kim? Lola. Hey, Gel bu yoqqa. Ha, Said, nima bo'ldi? Ish hal bo'ldimi? Qara, ya, ishim bitmay qoldi ya. Qayerdan paydo bo'lib qolding o'zi? Qayerdan bilib qolding? Shunaqa bilib qolaman. Shunaqa ishga ham Said qo'yasanmi? Sani ishing bo'lmasin. Ha? Qayerdasan? Man Ashrafning ofisidaman. O'sha yerda bo'lib tur, hozir boraman. Man sani aytganingni qilishga majbur emasman. Man senga o'sha yerda kutib turgin dedim. Ma, Said. Latta. Bitta ishni ham eplolmaydi. Yana bir marta meni kuzatadigan bo'lsang, mana bu senga foydasi ham yo'q gapirishni. Qayerga ketyapsiz? Ofisga. Yur, kuzatib bormaysanmi? Ofisga? Ayyo, siz boravering, boravering. Anu, bildirmasdan borishim kerak-ku. Boravering. Is, uni. Kuzatayotganim bilish kerak emas. Qani, olg'a Said.